Bu elektromobil, a? Sal gavdasi kichikroq, lekin shaharga удобный. Necha kilometr yuradi bu? 400 kilometr yuradi. Bitta заправка bilan 400 yuradi, a? Konditsioner расход qilmaydimi? Konditsionerlar ozgina kamayadi. Ozgina kamayadi. Yozda 370 yuradi, qishda 300 kilometr yuradi. Yili necha? Yili 2024. 2024, a? Yurgan masofasi qanday, aka? 20 ming. 20 ming halol пробег, a? Salon holatlari yaxshi holatda turibdi. Endi buni necha pul aytyapsiz? 195 ming. Ya 195. 208 ga olganmiz. Ha, endi qarang, qimmat olgansiz, qimmat sotasiz degan joyi yo'q. 195 ham yomon aytmadingiz. Bitta chiroyli narx ayting. Endi sotaman dedingiz, endi sizdan chiqib ketdi-da o'sha aka. Kimdir olib minib baraka topsin. Necha pul? Deyapsizlar, hormanglar, assalomu alaykum. 190 lik beramiz buni, aka. Yo'q aka. 80 ga bitadimi? Yo'q. Necha pul qo'shay? Oxiri 185 ga beramiz. 185 ga, ha, rozi bo'lib. Nomer ayting. 94 94 lik 378 378 991. 1991, ha? 94 lik 378 1991, mana shu akani telefonlari. Bemalol telefon qilib baraka qilishlaring mumkin. Bunaqa shanslarni o'tkazib olmaslik uchun MBM Bazar profiliga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yinglar.